بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاه والسلام على رسول الله اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته bugungi juma suhbatimizning mavzusi fitnalardan yiroq bo'lgan zot saad ibn abu vaqos roziyallohu anhuning hayotlari haqida azizlar o'tgan solih insonlarning siyratlari hayot yo'llari biz uchun juda katta ibrat maktabi buyuk sahobiy abdulloh ibn muborak aytadilarki solih insonlarning turmush tarzlarini o'rganish bilan alloh taolo bandalarning qalblarini mustahkam qiladi deb marhamat qiladilar darhaqiqat payg'ambarimiz alayhissalomning sahobalari insoniyat hayotining eng mumtoz hayoti desak to'g'ri bo'ladi inson dunyoda qanday yashashligi kerakligini u zotlar o'z uz hayotlari bilan ko'rsatib berganlar abdulloh ibn masud aytadilar sahobalar muhammad alayhi salomning yo'ldoshlaridir ular bu ummatning eng afzallaridir eng qalbi pok eng chuqur ilmga ega bo'lgan va eng takallufsiz pokiza bir qalb egalari bo'lgan zotlardir ular alloh taolo o'z payg'ambarining suhbati ila dinini barpo qilishi uchun tanlab olingan zotlardir shunday ekan ularning qadrlarini bilinglar va yo'llarini mahkam tutinglar imkon qadar ularning axloqi siyratlarini tutinglar chunki ular, ular eng to'g'ri yo'lda bo'lgan zotlardir deb marhamat qiladilar payg'ambarimiz alayhissalomning yo'lini tutgan payg'ambar alayhissalomning yigirma uch yillik payg'ambarlik shariatlarini butun bashariyatning dini bo'lishiga o'z hayoti bilan xizmat qilgan butun bor yo'g'ini shu rasulullohning sunnati saniyatlariga fido qilgan zotlar albatta bu zotlar sahobiylar sahobiylarni orasida ham darajotlari bor buyuk sahobiylar jannat bashorat qilgan rasululloh hayotlik chog'ida jannatiyligini bashorat qilgan zotlar mana shu zotlardan biri saad ibn abu vaqos roziyallohu anhu bu kishining to'liq ismlari saad ibn malik ibn uhayb ibn abdumannaf ibn zuhra ibn kilob nasablari payg'ambarimiz alayhissalom bilan beshinchi otada kilob ibn murrada birlashadi saad ibn molik aslida bu kishining ismlari lekin otalari molik abu vaqqos kunyasi bilan mashhur bo'lgan birov bu kishini molik deb chaqirmas edi abu vaqqos deb chaqirishardi shu kunya bilan saad ibn abu vaqqos deb bu kishi ham yuritila boshlandi said ibn abu abi vaqos roziyallohu anhu birinchilardan bo'lib islomga kirish baxtiga muyassar bo'lgan islomning ilk vakillaridan bo'lgan ulamolarning o'rganishlaricha u kishi yettinchi bo'lib islomga kirganlarini aytadilar tarix kitoblarida saad ibn abi, abi vaqos roziyallohu anhu islomga kirishlarini quyidagicha vasf etadilar aytadilar ki islomga kirishimdan uch kun ilgari tush ko'rdim tushimda juda ham qorong'uluk ichra edim zulmat ichida qoldim to'fonlar ichida tipirchilab qoldim birdan menga osmondan oy nur socha boshladi keyin men o'sha nur tarafga qarab yura boshladim mendan oldin u oy tarafga bir qancha odamlar borayotganligini ko'rdim ular zayd ibn xorisa ali ibn abi tolib abu bakr siddiq roziyallohu anhular edi ularga bu yerga qachon keldinglar deb so'rasam ular hozir keldik deyishdi işte. ertalab uyg'onsam tushim ekan darhol rasululloh sollallohu alayhi vasallamni izlab topdim shunda payg'ambarimiz alayhissalom jiyot darasida ekanlar huzurlariga bordim u kishi namoz o'qib turgan ekanlar iymon keltirdim musulmon bo'ldim deydilar sad ibn abi vaqos roziyallohu anhu go'zal axloqli inson edilar mehr oqibatda yuksak fazilat egasi edilar bu borada abu minhol quyidagilarni rivoyat qiladilar umar roziyallohu anhu amr ibn madi karabadan sad Sa ibn abi vaqos haqida so'radilar shunda u kishi aytdilarki u zot saat ya'ni manzilda kamtar o'zining joyida sher hukmda adolatli taqsimda adolatli qo'shinda uzoqqa boradigan bizga mehrli shafqatli go'yoki ona o'z farzandiga ko'rsatadigan mehr ko'rsatadi bizning haqqimizni chumoli kabi tashib keladi deb bu zot haqida shunday bir yuksak baho berganlar jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz alayhissalom saad ibn abu vaqosning yuksak fazilatlarini e'tirof qilganlar va u kishini bu meni tog'am deganlar chunki sad ibn abi vaqqos rasulullohni ona tarafidan qarindoshlari bo'lganlar bu zotni ko'rsatib bu mening tog'am qani biror kimsa o'z tog'asini ko'rsata oladimi deb erkalab rasululloh u kishiga shunaqa hurmat ko'rsatganlar sad ibn abi vaqqos roziyallohu anhu musulmonlar hayotida ro'y bergan muhim ishlarning ilg'or vakillari bo'lganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni doim yonlarida bo'lganlar madinaga ham birinchilardan bo'lib ko'chib ketganlar oysha onamiz marhamat qiladilar payg'ambarimiz alayhissalom madinaga kelganlarida kechasida uyqulari qochdi aytdilarki sahobalarimdan birortasi meni yani shu kecha qo'riqlab chiqqanida yaxshi bo'lardi ko'nglim xotirjam emas dedilar biz rasululloh bilan shunday gaplashib turgan chog'imizda tashqaridan ovoz eshitildi shunda u zot alayhissalom kim tashqarida deb so'radilar men sad ibn abi vaqosman deb javob berildi rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zotga nimaga keldingiz deb so'radilar yo rasulalloh ko'nglim xotirjam bo'lmadi sizdan xavotirlandim darhol qo'limga qurolimni olib uyingizni atrofida turibman rasululloh sollallohu alayhi vasallam saadning haqqiga duo qildilar imom buxoriy rivoyati ha azizlar olloh saadga bergan karomatni qarangki payg'ambarning istagini xohishini payg'ambar aytmagan holda qalbi bilan sezgan saat qanday bo'lishi mumkin payg'ambar ixtiyor qilgan meni qani endi ashobining ashobimning biri qo'riqlab chiqsa xotirjam bo'lardim degan bu ko'ngil istagini tilidan chiqmagan bu ixtiyorni saat qayerdan bildi alloh bu kishiga shu ilhomni berdi rasulullohni o'sha şey kechasi bilan qo'riqlab chiqdilar Sa'd ibn abi Waqqas rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rardilar va bu mehrning badaliga rasululloh ham Sa'd ibn sadibni Waqqasni yaxshi ko'rardilar aytadilarki makka fath bo'lganda Makka ga borib og'ir bemor bo'lib qoldim yotib qoldim payg'ambarimiz alayhi salom meni ko'rgani keldilar u zot qo'llarini peshonamga qo'ydilar so'ngra qo'llari bilan yuzimni qornimni siladilar va ey Alloh, saadga shifo bergin uning hijratini batamom qilgin deb rasululloh haqqimga duo qildilar rasulullohning duolarini barakotidan Alloh menga shifo berdi men hali xanuz, rasulullohning kaftlarini taftini tanimda sezaman deydilar umrlarini oxirigacha shu zotni bu mana shunday qilib eslaydilar sada roziyallohu anhu tarixda juda yorqin iz qoldirganlar insoniyatning taraqqiyotiga xizmat qilgan ulug' ishlarni qilishga ulgurganlar hazrati abu bakir siddiq roziyallohu anhu davrlarida bu kishi katta maslahatchi shu'ro vakillaridan buyuk sahobiylarni safidan joy oldilar hazrati umar davriga kelib da, hazrati umar bu kishini fors mamlakati bilan bo'lgan jangda lashkarga qo'mondon qilganlar mana shu kishining jasoratlari bilan fors diyori fath bo'lgan va hazrati saad boshchiligida kufa shahri qurilgan kufa shahrining asoschisi ya'ni shu shaharni bunyod qilgan saad ibn abi vaqqos bo'ladilar hazrati umarni topshiriqlari bilan saad roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning yuksak muhabbatlariga hurmatlariga sazovor bo'lganlar u zot rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunday bir u uh, kishining e'tiroflariga sazovor bo'lganlarki otam onam sizga fido bo'lsin ey saad deganlar rasululloh payg'ambarlik davrlarida otalarni ham onalarni ham birga jamlab sizga fido bo'lsin deb turib biror bir sahobiyni sha'niga bu gapni aytmaganlar ana bu neqadar bu zotga bo'lgan hurmat muhabbatlarining ifodasi saad ibn abi vaqosning bir fazilatlari azizlar bu zot duolari ijobat bulgen, bo'lgan dua zot bo'lganlar yo rasululloh mening haqqimga duo qiling duolarim ijobat bo'ladigan odam bo'lay deganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam ey olloh agar saad senga duo qilsa duosini ijobat qilgin deb saadning haqqiga duo qildilar rasulullohning duolarini barakotidan saad ibn abi vaqosning duolari ijobat bo'ladigan bo'ldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u zotning haqqida mana shu duoni qilgach ashobning orasida shunaqa daraja topdilar ya'ni bu zot duosi ijobat bo'ladigan zotga aylandilar amr ibn saaddan bir quyidagi holat rivoyat qilinadi bir odam hazrati alini tolha va zubayrni so'kayotgan edi sad ibn abi vaqqos aytdiki men sizni bu ishdan qaytaraman bu ulug'larni so'kmang dedi u qaytmadi so'kishda işte davom etdi shunda soad unday bo'lsa men sizni duo qilaman dedi sen xuddiki payg'ambardek tutib o'zingni meni qo'rqityapsan menga tahdid qilyapsan deb hazrati saadga qattiq gapirdi shunda u kishi borib tahorat oldilar ikki rakat namoz o'qidilar va namozdan keyin duo qildilar ey ollohim mana shu odamning sen tomondan yaxshilik irodasi bo'lsa uni kechirgin agar bu odamga o'sha ulug' zotlar sababidan g'azabing bo'lsa unga bir belgi ibratni ko'rsatib qo'ygin deb duo qildilar ozgina vaqt o'tib hovlidan bir tuya yechilib ketdi bir qancha vaqt o'tdi hech bir fursat o'tmadi katta bir tuya yechilib keldida to'plangan odamlarni ustiga qarab yurib keldi go'yoki u tuya kimnidir izlayotgan edi odamlarni orasidan o'tib kelib odamlar uni to'smoqchi bo'ldi hech kim uni to'sa olmadi u odamlarni to'pini yorib kirdi so'ngra haligi uchta işte sahobiyni so'kkan odamni kelib tishlab oyog'ini tagiga bosib tepkilab o'sha yerda o'ldirdi uni o'lganicha tepkiladi deb marhamat qilinadi ya'ni bu sad roziyallohu anhuning duolarining ijobatining bu belgisi azizlar bu xususida albatta sahobiylardan ham bir qancha rivoyatlar bor hazrati umar bu kishini kufaga voliy qilib tayinlagandilar kufa xalqidan ba'zi birlari shikoyatchilar hazrati saad sha'nlariga hazrati umarga shikoyat qilishdi namozni cho'zib yuboradi bizning ustimizda adolatsiz hukm chiqaradi deb jannat bashorat berilgan zotni ustidan xalifaga shikoyat qilishdi shikoyatchilar hazrati umar holatni aniqlash uchun odam jo'natdilar keyin asl holat unday emasligi ma'lum bo'ldi bu gap faqat ma'lum bir sonli fitnachilarning gapi ekanligi ma'lum bo'ldi shunda saad xafa bo'ldilar va duo qildilar allohga qasam ichib uchta narsani er allohdan so'rayman parvardigor agar bu bandalaring yolg'onchi bo'lsa riyokorlik va el ko'rsingi o'rnidan turib bular xalifaga shikoyat qilgan bo'lsa o'sha shikoyatchining kattasini ma'lum edi o'sha odam u odam abu sada degan odam edi shunaqa laqabli u odamning umrini uzoq qilginu fitnalarga ro'para qilgin deb duo qildilar abdulmalik ibn umayr aytadilar men saadni duosini ijobat bo'lganligiga guvoh bo'ldim o'sha odam ya'ni saadning haqida xalifaga shikoyat qilgan shikoyatchilarning eng kattasi shunchalar keksayib munkillab qoldiki qoshlari kipriklari ko'zini yopib qoldi shunaqa olloh bir tavfiqni undan olib qo'ydi ko'chaga chiqib ayol zotini yo'lini to'sadigan keksa odam bo'lib yo'lini to'sib buni oqibatida uni yaqinlaridan kaltak yeydigan keksa bo'lsa ham kaltak yeydigan holatga olloh tushirib qo'ydi deydilar shuning uchun azizlar shikoyatchini holi shunaqa bo'ladi noma'qul shikoyat qilgan bir odamni sha'nini badnom qilmoqchi bo'lgan odamni o'zi badnom bo'ladi bunga tarixda juda ko'p dalillar isbotlar ko'p azizlar keyin shu odam haqida nega bunday qilasiz yoshingiz kattaku sizga yarashadimi ayol kishini yo'lini to'sish deganda men fitnaga uchragan keksa cholman men saadning duoibadiga qolgan odamman deb yurgan ekan umrini oxirigacha shuning uchun azizlar duoibotga qiladigan ishni biror bir inson qilmasligi kerak hazrati saat uhudda juda katta jonbozlik ko'rsatganlar rasulullohni yonida himoyachi bo'lganlar mana shu zot aytadilar uhud jangida rasululloh sallallohu alayhi va sallamning atrofida ikkita odamni ko'rdim ular rasulullohni atrofidan ajramayapti rasulullohni himoya qilib turibdi egnalaridagi libos chang bo'lmagan kir bo'lmagan oppoq libos u jang tugaganga qadar ular rasulullohni himoya qilishdi allohga qasamki men shu kunga qadar u ikkita odamni ko'rmaganman keyin ham shu odamlarni ko'rmadim deydilar albatta bu zotlar ollohni farishtalari rasulullohni himoya qilishdi ibn abi vaqos aytadilar bu kishi islom askarlarini ichida birinchi bo'lib qo'liga kamon olib kamon ishlatgan zot bo'ladi bu kishi aytadilarki uhud g'azotida men mushriklar tarafiga qarab kamon otardim aynan o'sha otgan kamon o'qimni bir odam oppoq suratli bir odam olib kelib qaytarib qo'limga tutqazardi men uni yana kamonimga joylardimda uni otardim yana aynan o'sha o'qni boshqa o'q yo'q yana aynan o'sha o'qni borib o'sha odam olib kelardi men yana kamonimga joylab otardim u odamni men tanimayman avval ham ko'rmadim keyin ham ko'rmadim deb bu zot marhamat qiladilar haqiqatdan musulmonlarning safida ollohning buyuk zotlari ham xizmat qilib musulmonlarga himoyada bo'lishgan bu zot said ibni abu vaqos roziyallohu anhu fitnalardan juda uzoq bo'lganlar ayniqsa hazrati usmon davriga kelib hazrati usmon davrida fitnalar qo'zidi ibn abu vaqos aytadilarki men deydilar uyda o'tirdim unday narsalarga aralashmadim fitnalarga umuman quloq solmadim deydilar sad ibn abi vaqos roziyallohu anhu madina munavvarada aqiq vodiysida vafot etganlar sakson uch yoshlarida vafot etganlar vafotlari yaqinlashganda o'g'illari yig'lay boshladi shunda u zot nega yig'laysan o'g'lim albatta bu ollohning taqdiri ko'p yashadim uzoq yashadim jannatning bashoratini oldim ko'ngling xotirjam bo'lsin men ahli jannatlardanman olloh meni azoblamaydi o'g'lim ko'ngling xotirjam bo'lsin deb o'g'illariga taskinlik berdilar va vafotlaridan oldin sandiqlaridan badr kunida kiygan ridolarni olishni buyurdilar bu zot o'sha badr jangida kiygan ridolarini ko'ylaklarini saqlab qo'ygan ekanlar va o'shani kiyib menga kafallik qilib yopinglar dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ayollari bu zotni qabristonga olib ketishidan oldin masjidiga ham rasulullohni masjidlariga ham bir olib kirishlarini iltimos qilib so'rashdi işte. bu iltimosni sababi onalarimiz ham bu buyuk zotga janoza o'qishdi janozalarni marvar ibn hakam o'qidilar muborak jasadlari baqiy qabristoniga dafn etildi bu kishi makka fathi kunida qo'rqqan ekanlar chunki makka fathiga borib o'sha yerda ishtirok etib kasal bo'lib shu yerda men qolib ketaman mening umidim ollohdan ilinjim rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birgalikda o'sha shaharga yana qaytib ketish mening tanim jismim madinada dafn bo'lsa deb orzu qilar ekanlar qo'rqdilar makka fathi kunida bu kishini hollari og'irlashib qoldi rasululloh muborak qo'llarini qorinlariga qo'yib olloh unga shifo bergin hijratini batamom qilgin deb ya'ni yo ya rasululloh agar men shu yerda vafot etib qolib ketsam mening hijratim chala bo'lib qoladimi degan ekanlarda buning hijratini batamom qilgin deb duo qildilar madinaga bordilar va madinada vafot etdilar baqiy qabrisoniga dafn bo'ldilar rasuli akram alayhissalomning bashoratlari bor mamata bil madina kim madinada vafot bo'lsa mening shafoatim vojib bo'ladi deb rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar baqiy qabristonida hazrati usmon yotibdilar ummu ummusalama onamiz yotibdilar oysha onamiz dafn bo'lganlar o'n mingdan oshiq sahobiylar baqiy qabristoniga dafn bo'lganlar mana inshaalloh umraga hajga boradiganlar mana o'sha qabristonga kirib ziyorat qilishadi said ibn abi vaqos ham mana shu qabrisonda dafn bo'lganlar alloh taolo mana shunday buyuk zotlarni hayotini o'rganib hayotimizga hayotlarini tatbiq etib yashashligimizni alloh barchamizga nasib aylasin duo qilaylik parvardigor mana shu murojaat qilingan birodarlarimiz azizlarimiz nima niyatda duo so'ragan bo'lsalar so'rovlaridan istaklaridan afzalini ber farzand talabida bo'lganlarga salohiyatli farzandlar ber bemorlarimizni dardiga shifo ber kasbikorda ishda işte, mehnati yurgan azizlar ishingizga kasbingizga olloh barakot bersin qilayotgan mehnatingizni barakotini bersin rohatini ko'rsatsin barchangiz o'z farzandlaringizni ardog'ida bo'ling xonadoningiz qalbingiz quvonchga to'lsin mana shunday buyuk zotlarga ergashib hayotlarini hayotimizga tadbiq etib hayotimizni mazmunli qilib yashashligimizga alloh tavfiq bersin azizlar barchaglarni qadaminglarga hasanot xizmatda bo'lib turgan aka ukalarimiz tashqarida xizmatda bo'lib turgan mana turli soha ichki ishlar xodimlari gai xodimlari xizmatda bo'lib turishibdi alloh hammalarini xizmatlariga ajrlar savoblar bersin ala ala muhammad va va alihi sohbihi ajmain bi ya arhamar rohimin